Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining ma'lumotlariga ko'ra, dunyoda chekuvchilar soni 1.1 milliarddan ortiqni tashkil etadi. Ya'ni har 7 kishidan biri chekuvchidir. Yer yuzida 367 million kishi tutunsiz tamaki iste'mol qiladi. Ya'ni 15 va undan katta yoshdagi dunyo aholisining taxminan 6.5%, 13-15 yoshdagi bolalarning esa taxminan 4%, ya'ni 13 million bola tutunsiz tamaki iste'molchilaridir. O'zbekistonda esa iste'moldagi tutunsiz tamakining 90% nosvoyga to'g'ri keladi. O'tkazilgan o'rganish natijasida nosvoyni O'zbekistonda 23% ga yaqin erkaklar iste'mol qilishi aniqlangan. Nosvoy biz bilamizki, bu qo'lbola usulda tayyorlanadigan mahsulot bo'lib, uni ichida tarkibida demak nikotin bo'ladi. Uni so'ndirilishiga yordam beruvchi gidroksid kalsiy qo'shiladi. Bu biz oddiy tilda aytganimizda ohak mahsuloti qo'shiladi. Keyin har xil xushbo'y aromatizator, boshqa narsalar qo'shilishi mumkin. Keyin yog', kunjut o'shalarni yog'lari qo'shadiki, bu demak tartibga solinishi mumkin bo'lmagan mahsulot hisoblanadi. Hamda uni inson organizmiga zarari ham isbotlangan. Onkologiya markazimizda bemorlar kelib davolanishadi. O'sha ayniqsa til osti, og'iz sathi saraton, rak kasalliklari bilan o'sha ularni kelib chiqib sababini biz aniqlaganimizda, so'rab surishtirganimizda 100% bo'lmasa ham 95%da shu nos chekkan. Nosi tarkibida bu ohak bor. Ohak bu qurilish materiali hisoblanadi, bilasizlar. Agar qo'lingizlar bilan ohakni ishlab shu ishlasangiz, devorni suvoq qilib ishlatsangiz, qo'lni yorvoradi. Qo'lni teri qalin-ku, qo'limizdan terisi, to'g'rimi? Og'izni tili tegidi shilliq qiladi, yupqa. Uni nosni shunaqa solib, shimib bir qancha vaqt shimishadi, mazasi chiqqanda tuflab tashlashadi. Bu narsa surunkali davom etganda shu shilliq qavatini yedirib, yemirib, o'tda o'sha yara paydo bo'ladi, bitmaydigan va bu o'z navbatda rak kasalini keltirib chiqaradi. Bundan tashqari bu so'lak bilan nosning yutilishi halqum, qizil o'ngach, oshqozon, yara kasalliklariga sabab bo'ladi. Nosning tarkibidagi nikotinni qonga so'rilishi natijasida bu turli organ va a'zolarga, jigar, buyrak sistemasiga, hattoki nerv sistemasiga ta'sir qilishi natijasida o'ziga xos turli organlarni kasalliklarni kelib chiqishiga olib keladi. Nosvoy faqat qo'lbola usulda tayyorlanadi. Unga uning tartibga soluvchi bir standart yoki bir ishlab chiqarish korxonalari bo'lmaganligi uchun uni xavfsizligini hech kim kafolatlay olmaydi. Nafaqat u masalan inson organizmiga o'zini salbiy ta'sirini ko'rsatadi, balki ikkilamchi ifloslanish, mikrob asoratlarga, har xil og'iz bo'shligidagi asoratlar va boshqa narsalarga ham olib kelishi mumkin. Buni taylanish sharoitini odamlar borib ko'rsa, shuni og'izga solmaydi ham, men o'ylayman. Qanaqa sharoit? Endi biz bilmaymiz-ku. Balki ba'zi birlari insofli odam bo'lib, uni haligi aseptik, antiseptik, sanitariya qoidalariga qilib qo'yotgandir. Ba'zi birlari boshqacha usulda qilishi mumkin. Uni hech kim sizga garantiya bermaydi-yu. So'nggi 5 yil ichida mamlakatimizda 18-29 yoshdagi yoshlar orasida nosvoy iste'mol qilish 2 barobar kamaygan. Shunday bo'lsa-da, hali ham O'zbekistonda har kuni tutunsiz tamaki iste'mol qiluvchi 1.7 million kishining 860 mingdan ortig'i nosvoy iste'mol qilishi tufayli bevaqt o'lim xavfiga duchor bo'ladi. Agar tegishli choralar ko'rilmasa, bu ko'rsatkich yana oshishi mumkin. Nosvoy, mana shu tutunsiz tamaki turlari ko'p davlatlarda taqiqlangan. Bu masalan aytishimiz mumkin Bahrayn, masalan Singapur davlatlarida, o'zimizni qo'shni davlatlardan mana chetlarga borayotgan fuqarolarimiz biladiki, Qozog'istonda nosvoy iste'mol qilish mumkin emas, Belarusda, Rossiyada. Demak, ular qabul qilgandan keyin biz ham mana shunga qarshi bir o'zimizni chorasi qo'llash imkoniyatimiz mavjud bo'lishi kerak. Chunki Markaziy Osiyoda O'zbekiston nosvoy eng ko'p iste'mol qilinadigan davlat hisoblanadi. Shuningdek, Turkmaniston, Avstraliya, Butan, Birlashgan Tanzaniya Respublikasi, Birlashgan Arab Amirliklari, Yevropa Ittifoqining Shvetsiyadan tashqari barcha mamlakatlarida tutunsiz tamaki mahsulotlarini ishlab chiqarish va sotishga qonun bilan taqiq qo'yilgan. Tamaki mahsulotlarini chekish bu eski og'riq. Jamiyatda sog'lom turmush tarafdorlari hamisha unga qarshi kurashib keladi va bu kurash hanuz to'xtagani yo'q. Ammo ming afsuski, tamaki mahsulotlarini ishlab chiqarishda ham rivojlanish davom etmoqda. Ular safiga yana bir yangi va salomatlik uchun o'ta xavfli bo'lgan tamaki mahsuloti snuslar kirib keldi.
Bugungi kunda uning iste'moli tez ommalashib, ayniqsa yoshlar orasida tobora urfga aylanib bormoqda. Shuning uchun ham mutaxassislar uni yangi nikotinli epidemiya deb atamoqda. Bugungi kunda bir guruh olimlar, shifokorlar, Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ekspertlari, hamkor tashkilotlar birgalikda yana kurashga bel bog'lashgan. Ular yangi tamaki mahsulotining inson salomatligiga ta'siri, uning ruhiy qaramlikka boshlovchi xavfli jihatlari, mamlakatlar iqtisodiyotiga yetkazadigan zararini o'rganmoqda. Unga qarshi kurash choralarini ishlab chiqish ustida muhokamalar olib bormoqda. Hozirgi kunda yana bitta shu tutunsiz tamakin turlari, bu snuslar O'zbekiston Respublikasi kirib kelmoqda. Bu dunyoda endi bosh ko'taradigan bir ajdarhaga o'xshagan narsaki, bu nosvoydan farqli ravishda u masalan xushbo'y bo'ladi, aromatizatorli bo'ladi. Yoshlar orasida hozirgi kunda endi bizda bu tarqalgani yo'q, lekin mana Yevropa davlatlarida, boshqa davlatlarda bu snuslarning iste'moli ko'payib bormoqda. Shuning uchun masalan Sog'liqni saqlash vazirligi, manfaatdor vazirlik va idoralarimdan mana yaqindagina ham bir davra suhbati bo'lib o'tkazildi va bu bo'yicha o'zimizni prinsipial pozitsiyamizni belgiladik. Ya'ni snuslarga O'zbekistonga kirishiga yo'l qo'yishimiz kerak emas. Chekish uchun qulay, xidlar qo'shiladi. Shuning uchun ham ko'pincha bu hozirgi yoshlar orasida, ayniqsa bolalar orasida bu narsaga qiziqish kuchayib ketyapti. Lekin bu narsani zarari albatta juda katta. Bu narsa avval birinchi chekkan vaqtda ozgina eyforiya, ya'ni kayfiyatni ko'tarish chaqirishi mumkin, lekin juda kuchli insonda o'ziga qaramlik chaqiradi. Bu avvaliga fizik qaramlik chaqirsa, keyinchalik insonda ruhiy qaramlik chaqirib qo'yadi va bu narsani odam voz kecha olmay qoladi. Yevropa davlatlari, ayniqsa Shvetsiyada bu narsa juda keng tarqalgan. Bu narsani iste'mol qilish va hozirgi vaqtda O'zbekiston hududiga ham kirib kelmoqda. Ko'pchilik o'sha narsani iste'mol qilishi holatlari kuzatilmoqda. Snuslar sizning va boshqa mamlakatlarda ham yangi epidemiya, yangi nikotinga qaramlik. British American Tobacco tomonidan ishlab chiqariladigan snuslarda tamaki emas, nikotin mavjud. Ular hididan saqich va yoqimli konfetlarga o'xshaydi. Shuning uchun bolalar ularni iste'mol qiladi. Aslida esa bolalarning miyasi nikotindan zaharlanadi. Bir dona snusda 4-20 mg nikotin mavjud. O'spirin yoki katta odamning miyasi nikotindan zaharlanishi uchun bir dona snus yetarli. Bugun snuslarni barcha savdo shoxobchalarida sotilayotganini ko'rishimiz mumkin. Hatto ko'cha savdosi ham avj olgan. Men bu snuslardan asosan qaysi yoshdagilar olishadi? Korxonalarda ishlaydiganlar oladi. Korxonalarda ishlaydiganlar? Ha. Shu 20 dan oshgan. Mana bu sanishani bo'lgan paytlarda ular olishadi. Sigaret chekishga chiqishmaydi-ku. Hozir yoshlar chekyapti. Kattalarga qaraganda. Bitta yoshdagilar emas, har xil hamma chekadi. Yoshlar ham, qarilar ham, o'rta yoshdagilar ham. Olayganlar bor. Yaqin 8, 9, 10-chi sinf o'qiydiganlar, shu 16 yoshda yoshlar. Xo'sh, biz yangi nikotinli epidemiya deb atayotgan ushbu tamaki mahsulotlari haqida yoshlar qanchalik bilishadi? Assalomu alaykum. Men bu narsa nimaligini bilasizmi? Ham bilaman. Nima bu? Sigaret tashlash uchun qo'llaniladigan narsa. Tengdoshlaringiz orasida bormi foydalanadigan? Ham, 2-3ta bor. Shu sigaret tashlash uchun foyda beradi deb o'ylashadimi? Ha, shunaqa sotuvchilar ham shunaqa maslahat berishadi-da, sigaret tashlash uchun chiqarilgan deb. Yo'q, bilmayman. Yo'q. Bilmayman. O'sha anaqa nikotini bor. Shuni bilaman, lekin. Tengdoshlaringiz orasida chekadiganlar bormi? Bor, lekin. Pishmi anaqa qiladi-da, qanaqadir. Ta'minimi bilmayman, lekin. Sigaretdan anaqasini bosadi. Chakmasdan sigaret chakmaslikka uni. O'shani ishlatishadi. Ne, bilmayman. Ishlatmayman bunaqa narsa. Sigaretni yo'qotish ketib bo'ladi bu. Mana bundoq oq bo'ladi-da o'sha. Sigaret yo'qotish tabiiy narsa. Sigaret bor, zarari ham bor-da. Zarari bu nima desa bo'ladi? O'rganib qolishki bu. Foyda tomoni nimada? Foyda tomoni sigaret o'sha. Sigaret mahsuloti narsani yo'qotishga. Sigaret tashab buni chekish uchun. Kim uni tashlaydi keyin? Buni tashab bo'ladimi? Yo'q. Nikotinda. Tengdoshlaringiz orasida bormi foydalanadiganlar? Yo'q. Nimaligini bilaman, magazinni sochdim. Buni ko'proq kimga mo'ljallanmoqda? Bu o'sha snuslarni iste'moli, bu reklamasi ko'proq mana balog'atga yetmagan yoshlarga bu bezarar narsa tariqasida taklif qilinmoqda, tamaki mahsulotini ishlab chiqaruvchi kompaniyalar tomonidan. Bu esa
yoshlarda uni birdaniga bitta ikkitasini iste'mol qilgan holda juda ham og'ir ahvollarga, o'zini hushidan ketish va boshqa bir holatlar ham paydo bo'layotganligini hozir qayd etilmoqda. Aytaylik, bitta sigaretani iste'mol qilganda uning tarkibida 1 mg nikotin bo'lsa, snus tarkibida u 20 mg'dan to 240 mg'gacha bo'lishi mumkinligi bugungi kundagi fanda aytib o'tilgan. Endi uni nimasi bilan u xavfli deb aytsak, u birinchi navbatdan barcha savdo shoxobchalarida bor. Demak, buni bemalol o'smir yoshlarimiz sotib olishlari mumkin bo'ladi. Ikkinchidan, bu snusni iste'mol qilayotganligini na o'qituvchi, na ota-ona uni nazorat qila olmaydi, chunki uni na hidi bor. Masalan, tutunli nikotin turlarini iste'mol qilishda ularni hididan, ularning qoldiqlaridan yoki bo'lmasam ularni yondirgichlaridan bilib qolsalar, snusda esa bu narsalar kuzatilmaydi. Mana shuning uchun ham biz farzandimizni snusga odatlanib qolganligini bilmasligimiz mumkin. Bu yangi epidemiya sizning davlatingizda avj oladi. Eng dahshatlisi ularni ishlab chiqaruvchi British American Tobacco mamlakatingizda joylashgan. U sizning bozoringizni egallab olish uchun bu yerga kelgan. Men ko'p savdo nuqtalarida shunday snuslar sotilayotganini ko'rdim. Ular juda arzon. Bitta o'ramda 40 dona snus bor. Bu degani bitta bolaga 1 oy 40 kunga yetadi. Yaqin vaqt ichida ota-onalar va buvi-buvalar ongi xiralashgan yoki o'z-o'zidan yiqilib ko'chada yotib qolgan farzandlarini ko'rishlari mumkin. Bularning sababi miyaning nikotin bilan zaharlanishidir. Bundan tashqari uni jozibadorligini kuchaytirish maqsadida, demak, xushbo'y ta'm beruvchilar, aromatizatorlar, tseluloza, stabilizatorlar qo'shiladiki, bular hammasi kimyoviy modda hisoblanadi. Bular, demak, inson organizmiga nikotindan tashqari ham qo'shimcha ikkilamchi salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Odamlar o'sha narsani uzoq vaqt iste'mol qilish natijasida, demak, quvvatsizlik, xotirani pasayishi, har xil zaifliklar va boshqa holatlardan tashqari, ya'ni tarkibidagi kanserogen moddalar ta'sir oqibatida turli xil surunkali stomatitlar, gastrit yoki bo'lmasam o'sha yuqori nafas yo'llarini yallanish kasalliklari va bular surunkali bo'lish natijasida bunday tamaki mahsulotlarini chekuvchilarda iste'mol qilmaydigan odamlarga nisbatan turli xil kasalliklar, shu jumladan onkologik kasalliklarni ham ko'p uchrashi kuzatiladi. Farzandlarimiz uning kunda faqat 1-2 marta emas, kuniga bir necha marta iste'mol qilishlari orqali zaharlanish holati bo'lishi mumkin va bu eng dahshatlisi to'satdan o'lim holatlariga ham olib kelishi mumkin. Bu kabi xavf omillari o'z vaqtida tamaki mahsulotlari aylanmasi va iste'molini cheklashda qat'iy qonuniy choralar ko'rishni talab etadi. Ammo aslida bu borada qonunchiligimizga qanchalik amal qilyapmiz? Bilamizki, qonunchiligimizda tamaki va alkogol mahsulotlarini sotish joylari ta'lim muassasalaridan kamida 200 metr uzoqlikda joylashgan bo'lish kerakligi belgilab qo'yilgan. Ammo keyingi paytlarda deyarli bu borada qonunga amal qilish holatlari uchramayapti, chunki biz aksariyat hollarda tamaki va alkogol mahsulotlarini aynan ta'lim muassasalari atrofida sotilish holatlarini ko'p uchratyapmiz. Bu ayniqsa maktab yoshidagi bolalar o'rtasida tamaki va snuslar iste'molini oshishiga sabab bo'lmoqda. Huquq-tartibot idoralari tomonidan maktablarda tekshirishlar o'tkazilganda o'quvchilar yonidan aynan tutunsiz tamaki mahsulotlari chiqish holatlari aniqlanmoqda. Bu bo'yicha 2019-yilda 110 dan oshiq og'iz bo'shlig'ida chimiladigan tamaki mahsulotlari aniqlangan. Bu 2020-yil mana shu bugungi kunga doir 270 dan oshiq holatlar aniqlangan. Bu bo'yicha bizlar masalan o'sha ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksda 56.1 moddasi bo'yicha javobgarlik masalasi yoki masalan voyaga yetmaganlarga voyaga yetmagan ishlar bo'yicha idoralar komissiya orqali choralar ko'rilgan. Lekin bu bo'yicha hech qanaqa o'zimiz yurtimizda taxlovchi qonunchilik yo'q. 18 yoshgacha bo'lganlarga tamaki mahsulotini sotmaslik bo'yicha bor, lekin bu hozir nima deydi, qonunchilikda unga nisbatan modda ko'rsatilmagan. Bizni faqat tutunli tamakiga nisbatan qonunchiligimiz bor. Demak, tamakini tutunsiz turlari, o'sha nasvoy deymiz, snuslar deymiz, bularga nisbatan qonunchiligimizda alohida tadbirlar belgilanmagan. Bundan tashqari umumiy ovqatlanish joylarida, aholini to'planadigan joylarda, jamoat transportlarida ham ularni iste'molini cheklash bo'yicha
ham yangi qonun loyihasida mana shular ham belgilab berildi. Я очень хочу поддержать. Мен Ўзбекистонда тамакига қарши ишлаб чиқилган қонун лойиҳасини қўллаб-қувватлайман. Қонунда сигарет, чилим, носвой ва снюслар истеъмолини камайтиришга қаратилган чора-тадбирлар бор. Мазкур ҳужжат лойиҳаси алкоголь ва тамаки бозорини тартибга солиш ҳамда виночиликни ривожлантириш агентлиги томонидан киритилди. Ўзбек табакко ва British American Tobacco компанияларидан юз ўғириб, болалар ва ўсиб келаётган авлодга кўпроқ эътибор беришингизни сўрайман. Чунки Снюслар истеъмолидан улар ёш вафот этиш эҳтимоли катта. Мазкур қонун лоиҳаси парламентнинг қуйи палатасига муҳокама учун киритилиши, кейин эса қабул қилиниши ҳамда кучайтирилишини истардим. Қозоқистонда снюс ва носвой, яъни чекилмайдиган тамаки воситалари айланмаси бутунлай таъқиқ қилинган. Бизнинг қонунчилигимизда сўриладиган, чайналадиган ва ҳидланадиган барча тамаки ва никотин воситалари истеъмоли таъқиқланган. Қозоқистонда бунга эришган бўлсак, демак сизларда ҳам эришиш mumkin. Bolalarning sog'lig'i va kelajagi yo'lida barchangiz birlashib, bitta koalitsiya bo'lishingiz lozim. Nikotinli snus, umuman snuslar bildikki dushman avvalgilardan da kuchli. Demak, unga qarshi kurash choralari ham keskinlashishi kerak. Aks holda biz farzandlarimizni qaramlikka o'z qo'limiz bilan berib qo'yamiz va keyin ularni asrashimiz qiyin bo'ladi. Yana bir haqiqat shuki, sizning salomatligingiz, kelajagingiz yo'lida kurash ketayotgan bir paytda baribir oxirida tanlov sizda qoladi. Unutmang, bu kurashda sizning qaysi tomonda bo'lishingiz hal qiluvchi kuchga aylanishi mumkin. Salomatlik avvalo har birimizning o'zimizga kerak. Qolaversa, bu borada farzandlarimizning kelajagi taqdiri ham bizning qo'limizda. Tanlovda adashmang.